Do'stlar, biz yana kanaldamiz. Biz kanalimizga xush kelibsizlar deb qolaman. Xo'sh, bizga bu videoda ko'rishdan oldin like, подписка va kommentga yozib qoldiringlar. Albatta obuna bo'lishni ham unutmanglar. Bugun biz sizlar bilan sayohatga chiqdik. Sayohatda noyob gullar va barglarni topamiz. Xo'sh, bu videoni davomini boshqa videolarda ko'rishlaring mumkin. Hadi biz ketdik. Qayda do'stlar, biz hali kuz kemasidan biz sariq barg topdik. Bu barglar judayam silliq. Manimcha ular qurtlar yesa kerak do'stlar. Bizlar kun davomida hozir qancha barg topganlarimizni ko'rsatamiz. Mana do'stlar, ozroq bo'lsa ham zo'rg'a topdik bularni qidirib, qidirib. Qolganlari bizni didimizga to'g'ri kelmadi. Mana buni qaranglar. Mana endi o'sayotgan ekan, biz buni shoshilib uzib oldik. Mana смородина ni bayragi bo'lsa, barglari bo'lsa kerak. Mana do'stlar, xo'sh, biz sizlar bilan xayrlashib qolish vaqtimiz ham kelib qolibdi. Nailoj, keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr. Like bosinglar do'stlar, iltimos, sizlarni deb shuncha harakat qildik. Bundan ham zo'rlarni chiqaramiz. Qanday video chiqarishimizni kommentga yozib qoldiringlar. Xayr.